Navisworks dasturi bilan tanishishni boshlaymiz. Navisworks Autodesk tomonidan ishlab chiqilgan dastur hisoblanadi va shu Autodesk oilasiga mansub dastur hisoblanadi. Shuning uchun buni interfeysi qolgan Autodesk dasturlariga o'xshagan, xuddi shunaqa Revit va AutoCAD singari bu yerda ochish va yaratish tugmalari bor. Hamma Autodesk dasturlariga o'xshab Navisworks ham nimadir yaratishdan oldin yoki nimadir ochishdan oldin biza Navisworks o'zini sozlab olishimiz kerak bo'ladi. Biza sozlashimiz uchun bu yerda Navisworks znachokiga bosamiz, bu yerda parametriga bosamiz va bizda bu yerda mana привязка degan knopkaga bosamiz. Привязкада biza привязка к ребрам, qirralarga bog'lash galochkasini qo'yamiz. Bu nimani beradi bizaga? Bu bizaga qirralarga razmerlar qo'yish va atmetkalar qo'yishni ruxsat beradigan knopka. Xo'p, keyingi parametrimiz bizada точка обзорlar qo'yganimizda Navisworks'ni optimizatsiya qilib beradigan ikkita nuqta bu переопределить fit va сохранить скрытый обязательный атрибут. Mana shu ikkita galochkani qo'yib qo'yamiz. Bu bizani Navisworks'da ishlashimizni optimizatsiya qilib beradigan ikkita galochka hisoblanadi. Xo'p, okey. Qolgan nastroykalarga tegmaymiz. Sababi o'zi hammasi to'g'ri, yaxshi turadi. Bitta mana shu ikkitasini yoqib olsak, xohlasa bu yog'iga yaxshi ishlashga sharoit bo'ladi.